hukumat boshimizni farmo ishlari bo'yicha har bir oilaga e'tibor berdi, muhtoj oilalarga, kam ta'minlangan oilalarga daromad manbaiga ega bo'lish uchun shart-sharoitlar yaratish, ish bilan bandligi ta'minlash yuzasidan chora-tadbirlar belgilangan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Buxoro shahridagi xalq qabulxonasi hamda sektorlar ishchi guruhlari joylarida yoshlar daftari, ayollar daftari hamda temir daftarga kiritilgan fuqarolar bilan tizimli ishlarni amalga oshirmoqdalar. Shuningdek, ularni doimiy daromad manbaiga ega bo'lishlari uchun imtiyozli kreditlar ajratilishida hududdagi tadbirkorlik subyektlari korxona yoki tashkilotlarning bo'sh ish o'rinlari larga joylashishlariga amaliy ko'mak berib kelinyapti. Ko'rsatilayotgan yordam uchun albatta prezidentimizga, albatta rahbarlarimizga kattadan katta rahmat. Hammalar doimo sog'-salomat bo'lishsin. Xalqimizga yordam berayotgan mana shu qanday saxovatpesh insonlar ko'paysin. Bu hammasi faqat xalqni farovonligida bo'ladigan ishlar. Shu uchun yana bir marta hamma nomidan o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Prezidentimiz tomonidan hukumat qarorlari yuborilgan tomonidan sizlarni o'ylab qilingan ishlar, temir daftar, ayollar daftar, yoshlar daftariga kiritilgan payt shu o'z-o'zini daromadga ega bo'lish maqsadida qilayotgan ishlarni. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, Buxoro shahridagi xalq qabulxonasiga joriy yilning 4 oyi mobaynida jami 981 ta murojaat kelib tushgan. Shundan 500 ga yaqin murojaatga huquqiy maslahat va tushuntirish berilgan. 497 ta murojaatlar esa ijobiy yechimini topgan. Bu kabi tashabbuslarning zamirida albatta fuqarolarni hayotdan rozi bo'lib yashashlari, pirovardida ularning ertangi kunga bo'lgan ishonchlarini yanada oshirishga xizmat qiladi. Saida Ergashova, Abdulla Rajabov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi. Xursandman ishdan. Yaxshi kuningizga ishlating. Tikanmas xazina bu. Ishlatish kerak buni. To'ppa-to'g'ri.